Bollar o'zi hayotmi? Tirikmi bu bollar? Hatta tirik. Nega bunaqa duosiz? Oy, haqiqat gapirmang-ku, mana tashlab qo'ymang oki. Prankni, PR'ni birinchi o'tirib men boshlaganman. Yaxshi, yuraverang gaplashamiz. Nima cho'chiysan, uka? Gapirishdi, prankni o'zbek qizining ahvoli, hozir seriallarimiz nima ahvol bo'lyapti? Endi ozodligiga chiqqanimdan men xursandman. Nishang kulib, mag'rurlanib gapiryapman. Ha, shu so'radim, xolos men. Nima so'rasan? Namangandami, Andijondami, qadir, jin qidirib yurgan payt. O! O'yotda mano qani? Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, hurmatli mehmonlarimiz, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Yodingizda bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarda nomahram qizlarga o'ziga xos ta'ziqlar o'tkazib, qaysir ma'noda tegajog'lik qilgan insonlarimiz o'ziga xos prankerman deb maqtanib, mashhurlikka erishyapti. Bu qanchalik to'g'ri, qanchalik mantiqqa to'g'ri keladi? Shu savollarga birgalikda javob topamiz. Keling, agarda sizlar ko'rmagan bo'lsangizlar, e'tiborlarni monitorga qaratamiz. Birgalikda ko'rib olamiz. Marhamat. Men tinchlikmi? Ha? Qarayapti. Assalomu alaykum. Qaras. Boshga qarash yoki? Ha, qaragan. Turib gaplashing, o'rningizdan olib kelasizlar, chiroyli gaplashing. Ha, men aldoqchi bo'lib qolmayman deganda. Chiroyli gaplashish iloji bormi? Qarab tushasiz. Sen jinnimisan? Shunaqa razil insonmisiz siz? Qayoqqa bossamiz? Shunaqa razil insonmisiz? Boshqa. Bora 5-sinf sinflaring bilan prank qilgan, bora yangi chiqqan blogdan qot jinni. Nima deysiz? Meni, meni nima deyapman? Hozir qochib qo'yaman. Yo'q, ey, qochiringchi. Nima, birinchisimisiz siz? Ha, birinchiman. Hozir menman birinchisiz. Qiz kimyapsiz o'zi? Qo'ygina qoch bor. Yo, to'xta, bosh. Yo, qizni qaramayaptimi sizga? Qiz kerakmi, aka? Chiroyli gaplash. Buni nima aytdi? Chiroyli gaplashdimmi men senga? Nima bo'ladi? Ey! Yaqinlarimga anaqa-da, sizni sevaman deb qo'ying bitta. Yoningizda yo'qmi, rasmiy ishim. Sizni sevaman, Jasur aka deboring. Mani pulim ko'p. Pulini boshim ko'raman, chinimsan san? Pul o'ynaydi hozir, qanchaman, mashinam Malibu bor, Captiva bor. Mashinam qilaman, hozir nevni qilyapsan? Man to'g'ri gaplashyapman. Chinimsanmi, oyog'ing yerga tegizmasa ko'tarib olib ketishadi. Turdona, men sizni hurmat qilaman. Yangi pulini unaqa ro'ka chiqmang, ha? Gaplashasan, qara. Mening pulim o'zimga yetadi. Sen bilan gaplashmoqchiman men. Mana pulini, sen chinniramsan. Men sen bilan gaplashaman. Sen men bilan gaplashasan, tushundingmi? Gaplashasan. Qoldi bamma. Manikisan san, tushundingmi? Manikisan san. Surdim bamma. Gaplashasan deyapman. Sen menga yoqasan bo'ldi, qara, tushundingmi? Bo'l, bo'l. Qayerga surasan? Biroq o'yinga ham kiraman, yurman. Kimdiramsan sen, ha? Ho, men seni yaxshi ko'raman, deyman senga. Bor toshing termay. Toshimni termayman. Bor deyman. Oldin qiziq menga, yoqadi. Kimsansan? Eshitib tur, yoqib qolaman senga. Asabimni buzmagin u. Gaplashgin men bilan, deyman. Baxtli bo'lamiz. Dubayga boramiz, Turkiyaga boramiz. Bo'ldi, sen ikkalamiz mazza qilib yashaying. Ho, jinnimisan sen? Avvalambor, uzr hammalaringdan kechikib kelganim uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu hozir qo'ygan bu roliklar, bu bollar o'zi hayotmi, tirikmi bu bollar? Albatta tirik. Nega bunaqa deyapsiz? Bu qizlarda aka-ukalari yo'qmi? O'sha siz ijtimoiy tarmoqlarda ham aktivsiz, hali bular haqida xabaringiz yo'qmi? Ijtimoiy tarmoqda ko'riladigan videolar bor, ko'rilmaydigan videolar bor. Lekin hozir to'g'risi ko'rib shokka turibman men. Bular haqida hali umuman ma'lumot yemaganmiz. Internetda tarqalganmi hali? Albatta tarqalgan. O'zlarini prankerman, men blogerman deb maqtanib, mashhurlikka erishgan ular qo'shtirnoq ichida. Bormi shu bolalar? Albatta bor. Studiyamizga chaqira olasizmi? Bilasizmi, qamalib ham chiqishdi. Qamalib 15 sutka o'tirib chiqishdi. Mana shu roliklarning orqasidan? Albatta shu roliklar orqasidan. Chaqiring studiyaga. Marhamat, ular taklif etamiz. Ularni bu o'tirib chiqishgandagi fikrlari o'zgardimi yoki shu tarzda davom etishadimi? Birgalikda javob topamiz. Marhamat. Aynan ushbu video roliklardagi markaziy rolni ijro etgan bloger, pranker Jastyan taklif etamiz. Marhamat. Qarsaklarga arziydimi o'zi bu inson? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'zi umuman bu prank sohasiga qanaqasiga kirib qoldingiz? Nima sabab bo'ldi? Nima majbur qildi bunaqangi ishlarni qilishga? Yo'q, to'xtang, Samandar, sizga ikki og'iz so'zim. Sizda opa singlingiz bormi? Bor. Endi keling tasavvur qilamiz, o'sha qaysidir bir bloger bo'lmoqchi bo'lgan insonlar, bir yoshroq bolalar, o'sha singlingizga yoki opangizga xuddi shunday videoga olayapti, tanishmoqchi bo'layapti, internetga tarqatdi. Qanday qaraysiz bu narsaga?
Endi bu qizlarni bor o'zi keladi. Yoki zvezda qiling, mana olib chiqing yo bu yo deb chamasmi qizlar o'zi keladi, aka. O'zligi kelishligi nima sabab? Siz shunchalik ijtimoiy tarmoqmi deysiz, hamma joy tarqatadigan ularni. Endi bizda promotorlar yaxshi bo'lganligi sababli kelib, men bilan misol uchun prankda tema qiling, mayli sal jo'skiroq bo'lsa ham deb kelishadi, qo'rqamiz. Qordagi savolimga javob bering, qanaqasiga kirib qoldi? Nima majbur qildi? Mashhurlikmi? Uzunuman. Bu sohaga kirishmi? Ha. Bu sohaga kirish prosto yoshidan qiziqardi. Boshlaha Dubayda ishlaganman. 2 yil o'sha yerda ko'rib qiziqib, kelib, keyin boshlab oldim. Shunaqangi qo'pol hazillar qilyapsiz. Kalta yegan paytlaringiz ham bo'lganmi? Yo'q. Chunki uyushtirib qo'yganmiz biz hammasini. Hammasi uyushtirilgan. Hammasi sizga oldingizga kelib, men yulduz bo'lmoqchiman, aka, mani olib chiqing deyshar. Hammasi emas, boshida tak o'zimni serozni boshlab, yo'q-yo'q ko'chadan, yo'q-yo'q qilganman. Hozir kelyapti. Xo'p, endi qarang, bu narsalarni chet ellarda ko'rganman deyapsiz, to'g'rimi? Ha. Bizni mentalitetimizga to'g'ri keladimi shu narsa? Yo'q. Lekin baribir qo'yapsiz. Yo'q, o'shaning uchun mana 15 ga o'tirib chiqdi u mana aqlimiz. Yoki kelajakda planlaringiz boshqa narsami yoki vaqtinchalik o'sha obunachilar yig'ishmi maqsad? Yo'q, undan oldin shunaqa bo'lgan, yig'ish bo'lgan, boshqa bo'lgan. Hozir 15 kundan keyin biz haqli ravishda o'tirdi u, jazoimizni oldi. Mana endi hozir yaxshi videolar qo'yamiz lekin. Yo'q, hozir bir qiziq jihat tug'ilyapti-da, o'sha o'tirib chiqishingizdan oldin ijtimoiy tarmoqlarda bir video tarqagandi. Men hech qanaqasiga o'zgarmayman degandingiz va o'tirib chiqib hozir o'zgaribsiz. Xo'p, o'zgardim deganda qana men o'zim oki, mana shaxsiy hayotda o'zgarmaganman, ijodda. Aha. Aynan o'sha yuqorida qamalishingizga sabab bo'lgan Vine prank, u bolani borib urgansiz. Yuzlarga nimadirlar sepkansiz. U insonni onasi siz ustingizda yozib bergan, to'g'rimi? Endi o'z yozdim, onasi yozdimi, lekin o'sha mayonezdan ham o'zi sotib olib kelgan, aka, nech pulga? Bolani o'zi sotib olib kelgan. O'zi sotib olib kelgan-da. Aha. Va hozir tushunib yetdingizki, unaqangi yordam berishlik kerak emas ekan. Yo'q, men Timur yosh bolalar bilan ishlash kerak emas. Siz aytingiz, hammasi kelishilgan, to'g'rimi? Qanday o'sha videoda sizni ustingizdan yozishi mumkin? Hammasi kelishilgan bo'lsa. Mana shunaqa bolalar bor deyapsizki, aka? Ham aytib, ham qaytibmi? Ha, mana shunaqa. Xo'p, keling, Nasim aka. Bo'lmasam Durdona Qurbonova bilan qanaqa holat bo'ldi? Durdona Qurbonova bilan ham shu Durdona Qurbonovani o'zi keldimi sizni oldingizga? Durdona Qurbonova bilan uni admini bilan, adminlari bilan Sardor akadan aka bor, mana tanishma. Shular bilan gaplashib, yo'q-yo'q xorilgan. Demak, o'zingiz bordingiz. Men borganman. Ha. Tushunarli. Galda mehmonlarimiz mavjud, ular ham blogerlar, vaynerlar, prankerlar. Ular bularga chuv tushgan. Ular ham o'sha yollanganmi, balki kelishilganmi birgalikda javob topamiz. Marhamat, taklif etamiz. Gambit janoblarni taklif qilamiz. Marhamat, Almas hamda Umid Gambit. Bu yuqorida zikr etilgan nomlar bularni nicknamelari, ijtimoiy tarmoqlardagi taxalluslari. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Mikrofonni olamiz mana. Hozir Samandar. Labbay. Siz Gambit dedingiz, to'g'rimi? Aha. Gambit bu yerda kim? Mana. Siz ha? Ma'nosi nima uni? Gambit bu o'tmishda, men o'zim fokusnikman. O'tmishda kartochni texnikalarni yozgan odam. O'sha texnika kiradi bu narsaga. Misol uchun shaxmat o'ynayotganda ham texnikalar bo'ladi-ku. Shu texnikalar hammasi Gambit deb aytiladi. Xo'p, qariganingizda ham, chol bo'lib qolganingizda ham Gambit deb chaqirishadimi sizni? Yo'q, o'zi buni vaqti bor, men o'zim ismimni aytaman. Men ijodim boshlaganiga 1 yil bo'ldi. Imani niyatim shu kelajakda Yevropaga chiqish. Yevropaga chiqsam, men mana shu odamlar qabul qilishi oson bo'lsa, shu narsa. Asl ismingizni ayta olasizmi? Yo'q. Dinamo degan fokusnik bor, bilasiz, chet elda. Xo'p. O'sha Dinamoni 4 ta qaytarib olmaydigan truki bor. O'shani bittasini dunyo bo'yicha 2-chi bo'lib men qaytarganman. Bas levitation degan fokusini. Undan keyin qolgan shtasini ham qaytaraman buni. Aha, hozir fokuslarni bir chetga tusurib turamiz. Birozdan keyin qaytamiz fokuslarga. Hozir Umid Uzga yuzlanmoqchiman. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Hozir yuqorida videoni ko'rdik. Bir qiz kelib turib sizga tuhmat qilyapti. Bu qanchalik mantiqqa to'g'ri kelyapti? Sizni o'sha qarindosh urug'laringiz bor. Ko'rgandan keyin qanaqa fikr bildirishdi? Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Endi uni Jasur bilan misol uchun gaplashdik bu mavzu haqida. Qaysi tur ma'noda kelishdi desak ham bo'ladi, lekin endi bunaqa voqealar bunaqa tus olishini bilmadik. U yerda endi improvizatsiya ishlatilib, o'zidan u qizimiz ham qo'shib yuborgan joyi bor misol uchun. Ssenariyda yo'q gaplarni umuman gapirib tashlagan joyi ham bor. O'shaning uchun nima desa bo'ladi.
Bu da kanaka tarbiye cihattan öylesi böyle de hazır misal uçuyor şuna kabul edeyim köpeği yok etken de. Ya okey. Bruno mahlamı gibi. Hakat gebreyim ben yani teşekkür koyayım okey hakat gebreyim. Ben yok. Gelişken mi? Kim aldı ki geldi? Kim aldı ki geldi? Kelimiz yaplaşıp gelişken mi? Ben onu aldım yok ki ben aldım ki yemek. Yaplaşıp ortada adam bugün şuna kadar gelişilgen. Ben gelişilmeyen demeyim ama leken ne dedi? Barbar video avatken de hemen her şey borttarılıp getirdi. Bu da ne demek açımız mı sağlayacağım? Bana Bruno mahlamı gibi yok ki de bu kimge Bruno'nun kızı gibi sinisi gibi kariyerden bolla kopayıp getirdi. Şu manadayım olsa böyle de adam o zigi. Şu, şunu koru fikir çıkarsa böyle de. Nakkılı şikereyim ha, demek kendine. Biz hazır gibi video ya şuna fikir çıkarışımız gerek de, şuna kulasayı gelişimiz gerek. Yok şuna sana boşkaça yolu yok mu? Ümit boşkaça yolu yok mu? Ya şimdi bize de şuna kadar yakıp kaldı. Şu tezde şu payet o var değil. Lekan hakikatte Cansur ne işte para yakıken bize orası dedi ki en onmalı şikayetlerden bittesi bu oldu. Bu narsa. Misal için Televidniye'de ben kurdum. Aynen şunu koyup yapıra çıktı. Prank'ı Uzbek kızın ahvalı. Hoz seriallarımız nima ahvol bo'lib yotibdi. Imminni o'sha redaktorodan o'tgan seriallarimiz. Bu internetdagi narsa nima bo'libdi? Faqat yaxshi tomonlama foydalanish kerak deb o'ylayman. Bu bolani mana 100 mingta odam istoriyasini ko'rdi. Qanaqadir qamamasdan turib boshqa chora bilan yaxshiligi buni agar tortsa, menimcha undan ham katta natijalarga erishsa bo'ladi. Nimaga mana chet el blogerlari bor? Ular chet el, bu O'zbekiston, O'zbekistonda yashaymiz. O'zi vayn nima narsa? Endi tushunishdi. Vayn nima narsa? Vayn bu 30 sekunddan 1 daqiqagacha bo'lgan voqeani kuldiradigan vaynni qiling, kuldiradigan. Mana endi boshida vaynni ham tushunishmagan bizani odamlar. Hozir studiyamizda yo, mikrofonni beringda. Hozir eng mashhur mana shu Almazbek bu insonni keyin Umidjonni juda ko'p ko'rganmiz. Sizlar o'sha vaynlaringda orqasidan sizlar ham 15 sutkaga qamalgansizlar, to'g'rimi? Assalomu alaykum, avvalambor 15 sutkaga o'zi birinchilardan bu biz kirib chiqqanmiz. Karantin vaqtida hech kim ko'chaga chiqmasin deyilganda sizlar chiqqansizlar, to'g'rimi? Xo'p, endi o'shanda bir ko'pchilik yurgan ko'chada o'sha paytda. Qarang Nasim aka, xuddi shunaqa karantin qoidalarini mensimasdan maskangni otvor, nima bu deb Registon maydonida vayn olgan vaynerimiz ham kelgan shu studiyamizga. Keling, ularni taklif qilamiz. Chaqiring. Shoqimayiz hamda Bonaburni taklif etamiz. Marhamat. Hamda Humo Wines. Marhamat. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Shu Instagramda blogger live o'zim live hayotimni ko'rsataman. Bonamur taxallusida. Samandar, bularda o'zbekcha ismi bormi? Albatta ismlari bor. O'sha ismni oshkor qilmaslikka nima sabab? Aytib o'tinglar, hech kim bilmayapti. Yo, men oshkor qilaman. Umidaxon, men boshdan bosh Bonamur bo'lsa, mana shunchaki taxallusim. Ma'nosi nima u tarjimasi? Bonamurmi? Aha. Ma'nosi yo'q. Umida bono bo'lgani uchun hamma bona bilmadim, shunchaki qo'shilib ketgan bonamur. Ma'nosiz ism egasi. Ma'nosiz taxallus egasi. Hozirgi ijodingiz ma'nolimi? Bilmadim. Keling, Nasim aka, videoni ko'ramiz, o'zimiz javob topamiz. Marhamat. Aha, ajoyib ijodda. Bonamur sizmisiz? Karuchi, menga qarang. Bitta mashina, bitta uy berasiz, men siz bilan yashayman mayli. Nima qilaman? Bitta mashina berasiz, bitta uy berasiz, men siz bilan yashayman. Yana bering. Kammasmi? To'g'ri tushuning, sevinch, men sizni yaxshi ko'raman. Sevinch, men Bonamurman, sevinchmasman. Ira, adashib ketdim, menga qarang. Menga qara, o'yin qilma, kimsan? To'xta. Seriyozli maslahatga gap aytaman-da. Bitta mashina berasiz, men siz bilan yashayman deyman. Yana nima bering? Qolgan narsangizni berolmayman. Borish kerak, qanaqa o'yin? Borish kerak. O'yin pul yo'q. Men ishga keldim. Yangi mashina ekan-ku. Xo'p, o'tib ketsam malimi? Yo'q, gap yo'q, eshitib turing. O'tib ketsam malimi, ishga keldim. O'tmaysan garo uchun. Nima? O'tmaysan garo uchun. Nima qilaman? O'zingni olma, o'zingni olma, mashinani ber bo'ldi. Nima bermasang mashina beraman. Bering bo'lamasan, yashaymasan bilan. Yana kim bo'lasan? Ma'lumotga qara. Qoch domba, to'rlicha qoch. Tixonga, tixonga gaplashib. To'rlicha qoch domba. Tixonga gaplashib. To'rlicha qoch. Qochmayman, o'cha qoch. Qochasan, qoch. Men bor yo'q. O'zingni omad olmasang. Endi bu ijodda ma'no. Ma'no? Hop, bu yerda mana shunaqa Alfons bolalar ham bor. Tushundim, lekin ijtimoiy tarmoq ko'pchilikka bu mana 100 ming prosmotr bitta sizlarni o'zingizda bor ekan. Endi ijtimoiy tarmoqda ham bir narsa tarqatish ham talab tartib qoidalari bor-da. O'shani o'kay. So'zlarini masalan boshqa so'z ishlatish mumkin edi-yu, qarab turgan ma'ruza. Necha marta qaytarib tashlagan. Endi reallik narsada o'kay, hayotda mana shunaqa gaplashiladi-yu. Endi bor mana bu bunaqa narsada o'zi oxiri tugashi bor-da mana shu Alfonslarni olib chiqib, mana men shaxsan men o'zim bir 4 dan 5 tacha mana rolik qilganman. Nimadan million prosmotr o'p ketgan. O'shani oxirida biz gapiramiz-da, mana bunaqa bo'lmalaring, mana shu xunuk holatda ko'rinib qolasanlar.
deb gapiramiz edi, lekin baribir biz so'kishishdamiz o'sha yerdan kommentariyalar so'kib tashlar. Xo'p, qarang, Alfonslarni olib chiqaman dedingiz, to'g'rimi? Nega shokka vaynsni olib chiqmayapsiz? Shokka vayns. Qaysi vaynlarni ko'rsatdingiz? Kimgadir uylanaman deb yuradilar. To'g'rimi yo'qmi? Uylandingizmi yo'qmi? Hozir bularga so'z berganim yo'q edi, chunki bular bilan alohida gaplashamiz. Marhamat, hozir bular bilan gaplashishdan oldin bularni videolarni qo'yib beramiz. Marhamat. Feruz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Xullasda jiddiy tema bo'yicha kelyapman-da. Yo'q, ikramiz qo'ydim. Ha, to'xtang. Uy qochmaydi. Nima yuzdagilar menga mat islomga bergansiz-a? Qo'shaydi. Yo, men aytdim-ka, men O'zbekiston va Qo'qonda mega zvezdasi bo'lsam, 700 ming obunachim bo'lsa. Xullas, qarayman, uzoq o'yladim-da, Iriz bilan siz 1.5 metrli bakalashgan bilan 0.5 bakalashga o'qib qolasiz. Shuning uchun ertaga ajrashasiz, endi men bilan to'y, men telefon bilan. Nima bo'lsiz? Ajrim qog'ozini olib kelsangiz, keyin olasiz. Bu Alfonsikni reklama mı? Onu menga qachon olingan bu? Men bundan ko'rib qildingizmi, Jasurdan olib qildi ko'rdingizmi yo bundan oldingimidi? O'zlaringizdan farq. Assalomu alaykum. Prankni, PR'ni birinchi o'tirib men boshlaganman. Undan keyin sizlar paydo bo'ldingizlar tiktiklar. Bu oldindan shunaqa video olib kelganman-ku. Bu temani men Jasurdan oldin qildingizmi yo Jasurdan keyin qildingizmi so'rayapman sizdan. Keyin qildim. Ha, keyin ko'chirib qildingiz-a? Shunga qarab ko'chirib qilgansiz-da. Yo, lekin chunki siz bunaqa qilmagansiz-ku, shoqqa 100 yildan bir ko'ramiz. Xo'p, bu video bilan nima demoqchisiz? Nima kerak shunaqa narsalar? Bu videoni davomi bor edi, xola. Qatta bor ekan, tog'a, qatta. Olalmay qoldingiz-da davomi. O'zi buni davomi, qana davomi? Buni notori joyi eri bor. Yaxshi bilan tugadi. Yaqinda 15 sutki o'tirib chiqqan bo'lsa, bular odam bo'lmaydi, faqat eshitinglar, buni davomi bo'ladimi, bo'lmaydimi, soqqa vaynsmi? Davomi bo'lgan, bo'lmaganda mashina o'zi ham yetarlidi. Bolalarni bizishga shuni o'zi ham yetarli bo'ladi. Yo'q, bu video bilan nima demoqchisiz? Targ'ib qilishi javobgarligi bor. Axborot tarqatishga kiradi bularlar. Ijtimoiy tarmoqda axborot tarqatyapsizlar. 1 minut. Nima demoqchisiz bu video bilan? Bu videoni ikkinchi qismini olmoqchi edi. Ikkinchi qismida ya'ni shunaqa bo'lardiki, o'zi nima olmoqchi edi? O'sha davomi olindimi yo'qmi? Ogizdirishmadi. Sizni podpischingiz nechta? Nechta obunachingiz bor? 750 mingta. 750 ming kishiga har bir kishiga tushuntirib chiqdingizmi? Buni davomida tushuntirmoqchisiz-da, jon narsam aka. Xo'p, qarang, men o'zim ham blogerman. Yaxshi ishlar qilamiz. Zo'r ishlar qilamiz. Nega sizlarni videolaring tarqaladi buncha? Hech hayotingizda bir marta bo'lsam yetimlarga haq bir nima berdinglarmi? Shuncha meni ko'tarildinglar. Xalq sizni tanidi. Men berdim, olib kirib, kiyintirib kimni hazırlashib qo'yib. Kimni bergansan? Men aytaman, boshqani viloyatliklar bor-ku masalan, kambag'al odamlarga. Bloger. Shunchalik bloger qildinglar, blogerlik qildinglar. Qildinglarmi bir nima masalan? Shoqqa ham ayni sepish kerak o'z aslida. Bir nima berdinglar? Ha, gapir. Qarang, siz menga patrulga tashlamagansiz, faqat rekta chiqib qolsa ko'rasiz. Agar patrulga tashlaganingizda, endi bu gapirishmas, shu videolarni ham qo'yganmiz. Ramazon oyi shirinlik suv tarqatganmiz misol uchun haftada bir kun. Undan tashqari misol uchun shirinlik suv nima kerak? Go'sht yedi xos hamma go'sht. Siz meni kuzatmaysiz ekan-ku, shuni tushuntiryapman. Qattiq bilasiz, kuzataman. Xo'p, qo'yib qarang, xo'p. Ko'pchilik sizni kuzatar ekan, masalan, Nasim aka o'zini erman degan. Demak, ko'rganman qizlarni orqasidan menga men uylanaman senga degan. O'shada masalan, o'zini erman degan inson bu videoni ko'rgandan keyin nafrat qo'zg'onadi sizga nisbatan. Kelib turib sizga nisbatan tazyiqlar bo'lganmi? Yo, bunaqa narsa bo'lmagan. Yo'q. Videoni hammasini tagiga, ya'ni video hazrat sifatida suratga olganda chuqur muhokama shart emas deb yozamiz. Ya'ni meni tanigan, bilgan odamlar misol uchun qanaqa video chiqarishdan qat'iy nazar PR bu prank deb biladi. Nasim aka, men sizga murojaatim, qarang. Men siz YouTube'da kuzatuvchisizman. Hozir hammaga bitta-bitta aytib chiqasiz, videoyingdan ma'no, faqat ma'no to'g'risi gapirasiz. Sizda bu so'zingiz videolaringiz ham bor edi, Namangandami, Andijondami, qadir jin qidirib yurgan paytingiz. O'ta ma'no qani? Odamlar murojaat qilib, video chiqargansiz. Odamlar murojaat qilib chaqirgandan keyin har bir murojaatga o'rganish uchun boramiz bizlar. Ha, mayli. Yo, bu yerda hozir maylimi bir og'iz fikr bildirsak? Bularda murojaat bor-da. Sizlarda murojaat yo'q. Sizlar shunchaki o'zingizlardan g'oya ishlab chiqib, kerak bo'lsa qonunlarni ustidan bosib o'tib, maskani otib, karantin paytida chiqma desa, chiqib, hammaga o'zingizlarni mana shunaqa qilib ko'rsatib, PR'ga intilyapsizlar. Sizlarni xatti-xatti harakatingizlar bilan bularnikini juda katta farqi bor. Bu birinchidan. Ikkinchidan men hozir bitta savol bermoqchi edim. Oralarda nechta odam 15 sutkadan o'tirib chiqqan? 1 2 3. Demak, hozir akajon, aka bir narsani aytmoqchiman-da, men 15 sutkadan o'tirib chiqqan bo'lsam,
Doğrusu neyse ben böyle de afsuslu hakikasını görmeyeyim mi? Hani kadar mağrurlanıp ötürüştü. Kıgan işlerden de. Bana betteyen PR işle ottum. Bana okey. Hayatta hemen karakteri var. Bizden karakterimiz hayatta. Mamlaka bizden oz vergenimiz icat edildi. Sizde böyle dostum. Sizde karakteriz oyliz gibi böyle de. Cemiyet gemez. Hop. O bütün amma gemez. Xos o yüzden karakteriz. Xos siz o yüzden karakteriz diye bir asma ki. Şuna da o yüzden karakteriz diye bir asma hazır. Kötü adam bu sende kötü normali gemez. Bu sende kötü gemez. Sütkali koşuldu keli mikrofonu alayım. Yok o şey değil. Bizden hayalde ama işte karakterimizi bu. Normali gemez. İcatımız yaşlı ama onu özgürlük yapıp yaptı. Ona canım siz yaşlı olalım. Çıralı gemez. Ona canım. Ben asustum. Mana yana bitta 15 sutkalik blogerimiz vaynerimiz chiqdi marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor mana shu blogerman. Vayner Instagramdagi Humo Vayners. 15 sutka o'tirib chiqqansiz? Ha, 15 sutka o'tirib chiqdi. Ha. Nega hozir kulib, xursand bo'lib, mag'rurlanib gapiryapsiz bu narsani? Endi ozodlikka chiqqanimdan men xursandman. Nega shunga kulib, mag'rurlanib gapiryapman? Ozodlikka chiqqaningizda. Mana ko'pchilik totsilar afsuslanmaz. Yo'q. 15 sutka o'tirishi o'zi bo'lmaydi. 15 yillik o'tib ketdi. Ozodlik hech nima yetmaydi. Hammaning o'ziga yarasha istoriyasi bor. Kimdir ko'chalarda katta bo'lgan, kimdir uyi yo'q, kimdir puli yo'q deydi, lekin shu internetda qanaqadir ko'tarilish, ijod taraflarga ko'tarilish uchun qiziqadi. Chunki televideniyega borsa, o'zingiz bilasiz qanaqa ahvolligini. Hazil narsalar qilinglar, chiroyli-chiroyli, zo'r-zo'r narsalar. To'g'ri, endi mamnaqada, keling, siz o'zingiz videolaringizni ham ko'rganmisiz. Hazil huzur videolar, bachkana videolar olasiz-ku. Ya ko'rsangiz-chi, xonzodalar bilan olgan videolaringizni ko'rganmisiz, sigirlar orqasidan qo'yilgan. Yashidim. Gapirmaganim ma'qul ekan degan bir to'xtamga keluvdim. Keyin qarab tursam, bular ham shu millat farzandi. Shuning uchun gapirishga to'g'ri keldi. Endi qarasam İnsan bitta so'zimizdan so'ralamiz. Banda o'zi bir xatolikni qilsa, Allohga istig'for aytib tavba qilsa, Alloh kechirar ekan. Lekin uni qilgan gunohi ko'pchilikka ta'sir bo'ladigan bo'lsa, uni gunohidan ko'pchilik agar ta'sir oladigan bo'lsa, uni kechirimi juda qiyin bo'lar ekan. Mana hozir nima qildi? Mana bir video ko'rsatdik degan narsa bilan bu millatni dünyaya maneviyat üstünlerini bergen, bütün dünyaya ibret bulup kegen milletini maneviyatıge putur yetkizi yapmış. Rahman damla. Önceden beri karab durum ben. Avalan var, assalamu aleyküm. İsmim Begzot, psikologman, pedagog ham. Hazır damlanın yaplarını eşit durdum de, sizin nazdinizde karab durup sizde, siz üçün bularının siyomkaları siz için kançalık mavhum bulsa, sizin gaplarınız ham bularga xuddi shunday mavhum. Hozirgi holat. Endi bu yerda aynan bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Bugungi kunda Instagram juda ham rivojlanib ketgan, ijtimoiy tarmoq juda ham rivojlanib ketgan. Endi ijtimoiy tarmoqda asosan chiqadigan, o'zini namoyish qiladigan insonlarning statistikasi bilan bitta tanishtirib ketsam. Qanaqa insonlar Instagramda juda ham ko'p o'ziga Instagram uchun vaqtini ajratar ekan. Ya'ni bular birinchi navbatda tez tan olinishini, ya'ni butun dunyo ko'rishni istash xohishi, bu birinchisi. Ikkinchisi, ichidagi ehtirosi, emotsiyalarini atrofdagilar bera olmaganda o'sha orqali namoyish etishi va oson pul topish uchun. Mana uchta asosda bugungi kunda Instagramga a'zo bo'lishar ekan. Men hozir bularni hammasini ko'rib turibman-da, shunchaki mazza qildim bu teatrni tomosha qilib. Bilasizmi nima oldim? Shu narsani oldim ki, bobomizning bir gaplari bor tarbiya haqida. Tarbiya yo halokat yo falokat masalasidir. Aynan o'sha joyda ko'rib turib, bizda xalqimizda bir naqli bor. Aqlni nodondan urgan, odobni odobsizdan urgan. Shuni shunday, bulardan ko'p narsani urgandim men hozir. Endi qanday xulosa qilasiz, o'zingiz bilasiz. Qoyil. Ularga bir savol bermoqchiman. Tasavvur qiling. Bugungi kunda internet degan tushuncha umuman yo'q. Instagram degan tushuncha yo'q. Qaysi kasbni o'zingizga kasb qilib olardingiz? Juda yaxshi savol. Javob bormi? Javob bor albatta. Endi misol kimga qanaqa kasb yoqsa, misol uchun dehqonchiliklar bor, to'g'rimi? Shopirlik ham bu bitta kasb. Siz kim bo'lardingiz masalan? Men to'g'risini aytsam, men shopir bo'lardim. Xo'p, yana kim? Shoqvayn, siz gapirmoqchi edingiz adashmasam. Hozirgi kunda ham, ya'ni foto video sohasida ishlayman. To'ylarda videochilik, fotosessiya. Ya'ni Premiere Pro'da ishlashdi. Montaj xullas shunaqa soha, video montaj. Bonambor, siz hozir ham aytdingiz, ishga keldim dedingiz. Qanaqa u ish joyingiz? Ish joyim, siz hozir aytdingiz-ku, uchta statistika bo'yicha. Xuddi uchalasi menda, xuddi shunaqa. Pul taraflama,
Men bir o'zimman. Bitta qizman oilada, onam o'tib ketganlar, adam boshqa hayoti bilan yashildi. Men shunaqa bir o'zimman. Yolg'iz bo'lganim uchun emotsiyam o'sha auditoriyamdan olaman. Pul taraflama, o'sha moddiy taraflama eng katta yordam mana shu Instagramdan kelib chiqaman. 21 yoshdaman, qiz bo'laman. Xudoga shukr, uyim bor boshimda o'zimga erishgan, mashinam, hamma narsam bor. Mana shu Instagram orqali foydasi yo'q qanaqa deganingiz uchun aytyapman men. Men erishdim. Mana mana qilmas, sizlar ham harakat qilinglar degan. Sizga foyda bor, jamiyatgacha. Menga yozishadi boya hozir aytasiz, motivatsiyani o'shani men beraman. Yozishadi qizlar. O'zimi yoshimdagi mendan katta, daj o'g'il bollagacha yozishadi. Sizni ko'rib uyalib ketaman. Sizdan motivatsiya olishadimi? Albatta. Bizga motivatsiya bering, bizda ham shunaqa narsalar bo'lsin. Mening Instagramimni kuzating, har kuni o'qiysiz. Hozir nima jamiyat foyda ko'radi deyapsiz? Misol uchun oddiy bitta misol mana yaqinda biz Almaz bilan borib keldik, bitta mahallada bitta nogiron ayol bor ekan-da, butun mahalla ham xabar olmagan undan-da, juda qiyin ahvolga tushib qolgan. Lekin biz bordik ijtimoiy tarmoqqa, YouTube'ga chiqib video o'shandan keyin mahalla xabar olishni boshladi undan. O'shandan keyin yordam berishni boshladi. Operatsiya qildiraverdi. Men buni maqtanish uchun aytayotganim yo'q. Hammamiz musulmon farzandimiz, beayib parvardigor. Hammamizning xatoimiz bor. Hammamizning kamchiligimiz bor. Aytganda mana nasima ham aytganda, yaxshi yo'lda foydalansak bo'ladi. Shu uchun sizlarga o'xshagan yaxshi insonlar faqat to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak. Uni urish kerak, yig'latish kerak. Bunaqa narsa kerak emas. Chiroyli tushuntirish kerak, shu zo'r yo'ldan foydalanib zo'r ketsin shu. Boydan beri savollarni xato berib tashlayapsiz. Yo'q, qaysi odamga qilgan yaxshiliging nima deysiz? Siz nima yaxshilik qilgan so'ki odamlarga? Yo'q, yo'q, yo'q. Sana urushmasdan to'xtab ekan. Mana ko'rsatdi. Urushmas bu yoqda. Yurakdan gaplashamizmi? Yurakdan gaplashamiz. Yurakdan atushi gaplashaylikmi? Chiroyli. Yurakdan gaplashamiz. Xo'p. Yurakdan aytaman, o'ke? Maqsadlaring nima? Maqsad. Maqsadmi, o'ke? Bundan keyin yaxshi insonlarga manfaat yetadigan video qilish. Borom, hamma chat, davay, davay. Rahmat, shapaloqlar bo'lsin. Jasjon, masalan, yaxshimi maqsadni qo'yibsiz oldingizga. Lekin sizni o'sha eski vayinlaringiz, pranklaringiz orqali sizga muxlis bo'lib, siz yoningizga kelgan ukalaringiz bor, to'g'rimi? O'shalardan birini taklif qilamiz. Ular nima uchun sizni yo'lingizni tanlamoqchilar? Marhamat. Marhamat, Murod 1. Assalomu alaykum, Murod, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Masalan, pranklarni ko'rgansiz. Masalan, o'smir sifatida shularga ergashdingiz. Bular ergashmaydi deyapti va hammani o'zining aqli bor deyapti. Siz nimaga masalan ergashsiz yomonligini bila turib? Men ergashmaganman. Men o'zi Viner edim. Jasur aka bilan ko'rishib qolib, prank olishga kelishganmiz. Biz prank oldik, lekin Jasur aka men Xuma akani butun O'zbekiston his qildi lekin. Bu o'sha manfaatli emasligini siz bilasiz, to'g'rimi? Masalan, kimgadir ziyoni bor o'sib kelayotgan insonlarga mana shunaqa qilsam bo'lar ekan degan ularda fikr shakllandi. Shu narsani o'ylab ko'rdingizmi hech? O'yladim, lekin bizda yaxshi kontent ham bo'ladi-da. Yaxshi kontent ham bor, jo'ski har xil aralash. Yo'q, endi hammaning o'zining fikri bo'ladi, yo'ki, to'g'rimi? Misol uchun tarbiya uydan yaxshi berilgan bo'lsa, birovni ko'rib o'sha qilayotgan ishini qilmaydi hech kim. Misol uchun men ham birovni ko'rib qilmaganman. O'zim xohlab shu chet ellik odamlarga ana qarab qilganman. Tushunasizmi? Yo'q, mana hozir qarang. Shu o'rinda savolasiz. Prosmotr 2 million bo'lib yotibdi. 2 milliondan odam ichida misol uchun 2 milliontasi ko'rib qilsa bo'lar ekansa, 2 millionta odam qilish kerak bo'lib qoldi. Hozir bitdi. U misol uchun o'zini ongi misol uchun mana shu narsaga qiziqib qolayotgan bo'lsa, uydagilar qarshilik qilmasa qiladi, bo'ldi. Agar uni miyasi uydi yoshligidan boshqa narsa bilan zayn bo'lsa, bularni ko'rmaydi ham, o'ke? Yo'q, qarang, 2 million prosmotr bo'pti, xo'p, shu 2 million insonning orasidan bitta inson shu ishni qaytarsa, hisobga o'tadimi shu narsa? Qaytargan hisoblanadimi? Hisobga o'tadi, endi u ham o'zini qiziqishi bo'lgani uchun qo'yapti u narsa. Hurmatli boshlovchi, qarang, mana bunaqa narsada hozir bilan aytasiz, prank qilgan u bu, lekin chet eldagi prankerlar bor-da. O'shalarni lekin o'ke, mana bizani O'zbekistonimizdagi yoshlar mana bu Umid, Nasima kelmam, shu yo'pet uje kuzatishni boshlashganda, i haligacha kuzatishadi. Nafaqat kuzatishadi, o'ke, O'zbekistonga taklif qilib, kutib olib, zo'r mashinalarda aylantirib ham chiqishadi. Nima uchun oladigan bo'lsa, o'shalardan olib turib qilishi mumkin edi, to'g'rimi? Yaxshi tomonga ham yondashtirib, aylantirib olib keladigan videolari ham bor. Buni bu polni aniq olardi bu, ibratli. Almas, men bitta narsaga tushunmadim. Mana shu Vaynerda qanchalik ko'p xato qilsa, shunchalik tezroq mashhur bo'ladimi? Ko'tarilishi mana aytganingizda ikkita yo'li bor-da, misol uchun sal xuno ko'tarilish bor. PR shokkasan shunaqa ko'tarilgansan-ku? Yo'q. Yo'q, lekin ko'tarilgan mana misol noto'g'ri bo'lsa et.
Yaşa kuzu, kolamayan kaldı, kancalip kutarı. Ben uzun mevete mi bana, misal için. Bize leke işte karantinin olduğunu, ben, siz haberiniz var mı? Misal, ustaz mı bugün siz, doğru mu? Misal, YouTube'da. Ben YouTube'da ustazınız bugün ben. Lekin Instagram'da yemez. Asırlarda 15 sütke kamal işlerin hem Instagram orkalı, YouTube orkalı yemez, doğru mu? Instagram orkalı, tabi doğru. Samandar. Mayli mi? Bir minut fikrim bor mani. Marhamat. Bularni kuzatib turaman da men ham har doim emas, ko'rganman. To'g'risini aytish kerak-da, videolarda ko'p bachkanalik ko'pda bo'ladi. Hozirgi yoshlarim mana shunaqa bachkana, yengil-yelpi videolarni juda ham ko'p ko'ryapti-da. Men o'zim 1-2 marta ko'raman, to'g'risini ko'rgim kelmaydi. Xafa bo'lmanglar. Biz o'zbekmiz, qadriyatlarimizga mos vaynlar qilinglar. Sizlardan iltimos, men ham onaman. Sizlarga o'xshagan o'g'lim bor-da, sizlar shuni o'ylab ko'rasizlarmi? Bo'limdan buyog'iga toycha bo'lib yuramiz. Rahmat, chunki samandar aka kim hamda qilarsiz-da. Hozir bizga to'g'ri jamiyatga, xalqqa zararimiz tegdi. Lekin shunaqa narsa bo'yapti, xalqqa o'zi qolyapti-da. Qani video, nima chiqazmayapsizlar? Ko'ringlar, yana. Ana ko'chada yursa yoshlar emas-da, mana siz qatori, bular qatori o'sha yosh katta insonlar, ha. Mashina qani auditoriya kattalashib ketgan-da. Har doim ko'chada yursa, misol ko'rib qolishadi-ku. Ana uni yomon qilibsiz deb zama qilib qo'yadi. Lekin yengisidan ko'ringlar deydi, ketadi. Bo'l, mana shu narsa bo'lib qoldi-da. To'g'riligi xato qilganimizni tan olamiz. Endi bundan buyog'iga xudo xolisi chiroyli kontent qilib, shu yoshlarni buzmasdan, endi agar bizni buzayotgan bo'lsa, buzmasdan qilib, to'g'ri qilib tarbiyasiga yana qilamiz. Yoshlarimiz yuzlaning shurada qanaqa fikr? Marhamat. Assalomu alaykum. Men Toshkent shahar yuridik texnikumi talabasiman. Hamma negativ fikr aytayapti, yomon fikr aytayapti, lekin o'sha narsani ko'rgan o'quvchi yoki ko'rgan inson o'zini tarbiyasiga keragini oladi. Masalan, yomon fikrdami? U yomon narsa oladi. Siz bulardan qaysi birini kuzatasiz? Kimni kuzatasiz? Bona Muropani kuzataman. Lekin Umid o'z 1-2 marta ko'rganman, lekin ko'pchiligini kuzatmaganman qolganini to'g'risi. Men Toshkent shahar texnikumi o'quvchisiman. Xo'p, biz shakllanib kelayotgan yosh avlod, endi sizlarga gapirishim to'g'rimi, noto'g'rimi bilmayman. Madaniyat degan narsa bor insonda. Shu savol kimga berilyapti? Bizga mi yoki hammalarga? Hammalarga. Madaniyat degan narsa bor. Shuncha katta odamlar gapiryapti, no gapini eshitmadi. Endi o'tirishdan bitta madaniyat bor, to'g'risini aytsa. Endi noto'g'ri yoki to'g'ri bilmayman men. Men bilmayman. Yaxki, yuradan gaplashamiz. Nima ichyapsan, uka? Frank ko'rsib beraymiz sizlarga hozir. Yaxshimisan? Yo, men bitta tushuntirib oling. Birinchi madaniyatsiz nima qildik biz? Yo, men sizni to'g'rimi yoki noto'g'rimi bilmayman dedim. Ha, shu so'radim xolos men. Nimani so'rayapsan? Yo. Bu Frank hammasi hazil o'rtoq. Yo, men uni uzrimni so'rab qo'yay, hammaga hazil. Uka, to'g'ri gapirding, biz sal madaniyatsizroqmiz, to'g'risi. Ha, bo'lishi. Qadimda poshsho bo'lardi-da, oldida masxaravoz yurardi. Masxaravoz hamma butun shaharda bo'yotgan ishlarni, odamlarni qivatgan qilig'ini bular masxaravozlik bilan ko'rsatilardi. Bilsa hazil, bilmasa qichin deb. Bular ham hazil, huzul qilib, ham kimlandir ko'rsatib, finans yig'ib olib, keyin tarbiyaviy ahamiyatga, yangi yaxshi yo'llarga o'tib ketishadi. Yaxshilikka endi topdinglarmi? Alloh sizlarga beryaptimi? Endi balki qivatgandirsizlar, lekin ihsonni ham qilib turinglar. Men bu blogerman, vaynerman, faoliyatingizni qaysidir ma'noda kuzatganman. Omadingizni bersin Allohim hammalarni. Endi bir ham sizlarga murojaat, ham taklif, ham savol. Mana chet ellik blogerlar haqida gapiryapsizlar. Men bilishim bo'yicha chet eldagi blogerlar ma'lum bir kontentni oladi va shu kontent bo'yicha yuradi. Bitta blog yurg'izishadi. Va ular ishlab chiqqan videolar maktablarda qo'shimcha o'quv qo'llanma sifatida ko'rsatib beriladi bolalarga. Tushunyapsizmi? Aytayotgan gapimni. Qo'shimcha ko'rsatma, mana shu o'quv dars jarayoniga yordam beradigan qo'shimcha qo'llanma sifatida foydalanadi. Endi savolim, noto'g'ri tushunmaysizlar. Siz ishlab chiqqan yoki tayyorlayotgan videolar ichida mana shunday kontent bormi? Bolalarga ko'rsatadigan yoki taklifim kelajakda birga ishlab mana shunday kontent qilish vaqti kelmadimikan? Juda zo'r taklif, juda ham zo'r taklif bo'ldi. Mana nima yaxshi videomni qo'ymayapsizlar, ibratli videom bor. Kelyapman. İşte kız oturupti. Bola bilan kız oturupti. Yomda bitta birinchi ketyapti. Oka bilan qiz yurishini qarayin otdi. Men aytaman, akasi yom bilan qarasan akasi deb o'tib ketyapman. De, prosmotr milliondan oshgan. Orqasiga ashuli qo'yib chiroyli montaj qilganmiz. Oka hozir yoshligi nima bo'libdi o'zi? Bilmayman, qizlar akasi qahqara otdi, qarasan bo'ldi.
Mana ibrat sizlarga. Munordu nima kerak sizlarga? Mani gapim tushunmadingiz. Men Instagramdagi auditoriya haqida gapirmayapman. Men maktab haqida, tepadagi o'rin haqida gapiraman. Maktabda kim dars beradi? Oliy ma'lumotli insongina maktabda bolalarga saboq beradi, tarbiya beradi. Shu darajaga chiqish vaqti kelmadimi? Qachongacha pastga tushamiz? Bo'ldi, paddishga qilinchamiz. Biz qo'llab-quvvatlaymiz. Blogerlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Faqatgina bu sizga taklifim. Buni to'g'ri qabul qiling. Biz to'g'ri qabul qildik, birga ishlaymiz, okey, hisob. Endi oxirgi bitta nasihatimni aytib qolay, Nasimjon. Bolalarim, islomni eng katta poydevori bu odob. Mani to'g'ri tushuninglar. Sizlar hammalaringiz bolalarimiz, qarib navaralarim qatorisizlar. Bu bekorga emas, shuncha martabaga erishganlar bejiz emas. Sizlarga Alloh demak ilm bergan. Allohning nazari tushganki, shuncha odamlar sizlarni ko'ryapti, tomosha qilyapti, o'sha berayotgan narsalaringizga muxlis bo'lyapti. Shuni o'zi sizlarni bu oddiy odam emasliklaringizga bitta dalolat. Oddiy odam emassizlar. Faqat o'sha haligi o'zbekona odobga ozgina rioya qilaylik, o'rganaylik, to'g'ri tushuninglar. Endi sizlarni kasb replik emas. Sizlar juda ham bir salohiyatli kasb egasizlar. Kelajakda men ishonchim komil, mana shuncha takliflar bo'ldi. Shu takliflardan kelib chiqib, hamma taniydigan, hamma biladigan eng asosiysi millatga, yurtga, vatanga xizmat qiladigan juda ko'p narsalar bayilla sizlarning tilimini aytganda qilishlaringizga ishonaman. Faqat yana bir narsa, shu odob borasida ham yana bir bor, mayli, uni ertakechi yo'q. Chunki beshikdan to qabrgacha ilm izlash buyurilgan, shu odobga ozgina o'zbek bo'laylik, o'zbek bo'laylik bolalarim, ko'ngilga olish yo'q. Insonni yomoni bo'lmaydi. Insonni yomon niyatlisi bo'ladi. Insonni yomon xarakterlisi bo'ladi. Shu o'rinda men sizlarga aytmoqchiman, shu xalqimizga kelajakda imkon qadar juda ham foydali. U mantiqini o'ylab, mag'zini o'ylagan holda yana ham ko'proq ishlab video qilishingizni sizlardan so'rab qo'yaman. Rahmat, rahmat, baraka topik. Bitta gapirib olay, hurmat qilmanglar. 2017-2018 yillarida to'yxonada fotograflik qilardim. Kuniga 25 ming, 30 mingdan pul topardim. O'sha paytda bunaqa Vine omasidan yaxshilik qiling loyihasini ochganman. Bundan 4-5 yil oldin. Ya'ni nima qilardim? Misol uchun Andijonda ishlardimda 30 mingga ishlasam, avtobus kelsa, misol uchun to'xtatib turib, ichida nechta yo'lovchi bo'lsa, hammasini yo'l kiralarini berib, shunday aytardimki, yaxshilik qiling loyihasini, misol uchun birinchi soni yoki ikkinchi soni sizlar ham qo'linglardan kelgan yaxshilik qilinglar derdim, tugatardim. Keyingi sonidan misol uchun 2-3 kunlik pulimni yig'ardimda, karobkada pishiriq olib turib, mehribonlik uyiga borardim. Demoqchimanki, o'shanda misol uchun xomiya ham chiqmagan, promotor ham bo'lmagan. Undan keyin kommentariyalarda misol uchun kelgan, yumor qiling, yumor qiling degandan keyin bunaqa jinni ketdi narsalar olganimizdan keyin promotorlar o'tib ketgan. Lekin hozirgi kunda ham orada bitta ibratli video chiqaramiz. Bularda yo'q-ku misol uchun ibratli video. Yo'q, to'g'ri, lekin sen amal qilmaysan-ku. O'sha ibrat kelsa amal qilasanmi? Bir kun men bilan yurganmisiz? Yaxshiliklar qilgan ekansiz. Masalan, Humo Wines va'da berdilar, bundan buyog'iga faqat ibratli video olaman va bunga amal qilishga harakat qilaman dedilar. Endi qolganlar ham va'da bera olasizmi? Marhamat, kelinglar. Qolganlar ham. Biz va'da beramiz ham, lekin biz o'sha amalda qilib yuramiz bu ishlarni. Ibratli, mana shunaqa bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan video roliklarni biz menimcha umid bir 6 yil bo'ldi menimcha. Va Jasurni ham bilaman, mana boshlaganiga misol 1 yil 2 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha boshida ham bo'lgan ani bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan videolar mana misol ibratli. Azizlar, bugun bizlar yurakdan gapirdik va barcha endilikda blogger bo'laman degan aka-ukalarimizga bitta iltimosimiz, o'sha video qo'yishlaringdan oldin har bir o'sha xalqqa ko'rsatadigan sizlarni o'sha tayyorlagan mahsulotlaringda o'sha birinchi o'rinda taroziga qo'ysalaring, sizlarga bu qo'yayotgan mahsulotlaring, videolaring qanchalikka savob keltiradi, qanchalikka gunoh keltiradi. Shunaki har bir aka-ukalarimizga iltimosimiz, qo'yayotgan videolaringdan xalq unumli foydalansin va to'g'ri yo'l boshqarishga harakat qilinglar. Bugun biz aynan zamonaviy kasblar to'g'risida suhbatlashdik. Vine, prankerlik, blogerlik, umuman olganda hammasi chet eldan taqlid evaziga kirib kelgan kasblar deb aytib o'tishdi. Bir narsani xulosa o'rinda aytib o'tishimiz mumkinki, har narsani ham chet ellik ekanda taqlid qilishlik to'g'ri emas bizningcha. Shunchaki barchamizga tenglik qilsin, barchamiz hayo qilaylik. Bugun biz yurakdan gapirdik, ba'zida achchiq gapirdik. Boisi yurakdan chiqqan achchiq gaplar albatta yurakka yetib boradi. Kelgusi efirlar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling. Salomat bo'ling.
Rahmat.